bugungi kunda jurnalistlarimiz o'z fikrlarini erkin bayon eta olishlari uchun, haqiqatni ayta olishlari uchun, ularning ham kasbiy, ham insoniy huquqlari buzilmasligi uchun nimalar qilinyapti? Bu ham yuqoridagi o'sha konstitutsiyadagi normalar va uning o'sha amaliyoti bilan bog'liq savolga mantiqan yaqin, ya'ni uni davomi sifatida qarash mumkin. Aynan mamlakatimizda ommaviy axborot vositalarini faoliyati yoki jurnalistlarning faoliyati uchun qonunchilik to'liq yaratilgan, ta'minlangan, o'sha aytaylik, o'sha xalqaro hamjamiyatdagi mavjud huquqiy maydon yaratilgan, ya'ni huquqiy asos mavjud. Endi u aynan yana qaytadigan bo'lsak, aynan shu huquqiy yaratilgan asosni hayotda ishlashi masalasi. Endi ochiq aytish kerak, mana shu oxirgi 2-3 yil islohotlar boshlanguniga qadar bu yerda sal murakkabliklar bor edi. Aynan shu so'z erkinligi masalasida. Endi bu paytda ham o'z fikrini to'g'ri, ochiq, erkin ayta olgan jurnalistlar bor edi va ayta olmaydigan jurnalistlar ham bor edi. Buning endi turli obyektiv, subyektiv sabablari bor. Albatta, men bu yerda hali qozi vazifasini bajarishni istamayman. U hammani o'zining vijdoniga, o'zining e'tiqodiga havola. Ammo mana shu oxirgi 2 yil, 3 yil ichida mamlakatimizda so'z erkinligi yuzaga keldi, sharoit yaratildi. Jurnalistlar himoyalanganmi bugungi kunda? So'z erkinligi uchun, jurnalistlarning erkin faoliyati uchun juda katta maydon yaratildi va ularni aynan himoya qilishda shaxsan davlat rahbarining o'zlari ishtirok etyapti, e'tibor qaratyapti. Ikkinchi jihati jurnalistlarning huquqlarini baribir hozir ham buzilayotganligi masalasi. Buni ham inkor etib bo'lmaydi. Lekin biz bir narsani o'sha rahbarlarimiz anglab yetish kerakki, agar biz mamlakatimizni o'sha rivojlangan davlatlar qatorida ko'rishni istasak, millatimizni shunday rivojlanishini istasak, biz jurnalistlarni, ommaviy axborot vositalari xodimlarini, umuman ommaviy axborot vositalarini hurmat qilishimiz kerak. Ularni qonunda belgilangan huquqlariga tahdid qilmasligimiz kerak, hurmat qilishimiz kerak va ularga quloq solishimiz kerak. Bitta qiziq narsada, men hammamiz matbuotni kuzatamiz, agar o'zini faoliyatiga, o'zini harakatida ishongan va qo'rqmaydigan rahbar matbuot bilan ochiq, erkin muloqot qilyapti, suhbat qilyapti va ular o'rtasida teng muloqot bo'lishi kerak. Masalan, ularni o'sha huquqlarini buzish bu albatta qonunga ham zid va umuman o'zini faoliyatiga ham bu nomuvofiq deb hisoblanadi. Bu dunyo hamjamiyatini demak qabul qilingan qoidalari bor, qonunlari bor. Biz shu qonun qoidalariga amal qilib yashayishimiz kerak, shunga intilishimiz kerak. Shuning uchun bu haq, bu yerda gap so'z bo'lishi mumkin emas. Aynan o'sha, chunki mamlakatni rivojlanishida ommaviy axborot vositalarining o'rni beqiyos. Chunki kuzatyapmiz-ku, mana juda ko'p holatlarda noto'g'ri yo'ldan ketayotgan holatlarni ham jurnalistlar aytib to'g'ri yo'lga solishyapti. Demak, biz buni inobatga olishimiz kerak va shunga mos harakat qilishimiz kerak, yashashimiz kerak. Jurnalistlarsiz, ommaviy axborot vositalarisiz hech qaysi jamiyat rivojlanmaydi. Bu bugungi kunni talabi. O'zbekistonda Ombudsman institutiga asos solinganiga chorak asr bo'lyapti. Albatta, bu agar bir insoniyat tarixiga qiyoslaydigan bo'lsak, qisqa muddat. Lekin inson umri bilan qiyoslaydigan bo'lsak, inson umriga mengzaydigan bo'lsak, bu juda ham jiddiy davr. Ana shu 25 yil davomida
bizda nimalar qilindi, nimalarga erishildi va hozir o'z yechimini kutayotgan qanday masalalar bor yana va siz ombudsman sifatida birinchi galda hal qiladigan masalalaringiz, masalan, ustuvor masala siz uchun kimga birinchi yordam berasiz? Qaysi masala bilan birinchi galda shug'ullanasiz? Bu tashkilotda men 2015-yildan faoliyat olib borayotgan bo'lsam, mendan oldin demak Sayyorapa Rashidova akademik, ajoyib inson rahbarlik qilganlar uzoq yil va aytish kerak, u kishidan men ko'p narsa o'rgandim. Har yili parlamentga o'z hisobotini taqdim etadi ombudsman. Qonunga muvofiq u yerda o'sha muammolar, mavjud holatlar ro'y-rost ko'rsatiladi. Rostdan. Da, lekin gap shunda bo'lganki, o'sha oldin bu masalalar parlamentga kirgan va boshqa joyga chiqmagan. Ya'ni jamoatchilik buni bila olmagan. Endi bu ovoz qilinmagan. Ha, o'sha obyektiv, subyektiv holatlar boshqa, lekin bu yerda ombudsman lavozimida ishlashim juda og'ir bo'lgan. Men uni tan olishim kerak. Masalan, o'sha Sayyorapa Rashidova haqiqiy diplomat. Ajoyib inson, shunday bag'ri keng inson va o'sha paytda og'ir sharoitda bo'lsa ham, ham insonlarni ko'nglini olib, ularga qo'lidan kelgancha o'sha imkoniyati darajasida yordam berish, yordam bera olmagan holatda yaxshi so'z bilan, yaxshi fikrlar bilan kuzatishi va o'sha ikkita holatda aytaylik, hukumat va fuqarolar o'rtasidagi juda og'ir sharoitda faoliyat olib borganlar. Buni ham inkor etmaslik kerak. Masalan, o'sha paytda juda ko'p muammolik masalalar ko'tarilgan. Men hisobotlarni ko'rdim. Endi u ochiqlanmagan, bu aytganimizdek. Hozir bizda imkoniyat bo'ldi. Mana o'sha hisobotlarimiz faqat parlamentda emas, butun internet, hamma organlarga biz jo'natamiz. Huquqni muhofaza qiluvchidan tortib o'sha tegishli davlat organlari, hukumatga ham kirityapmiz. Ya'ni hamma bundan xabardor kechayotgan jarayonlarni. Bizda hozir osonroq bu masala. Menga ham ochiq aytishgan fuqarolarimizda shu ombudsman bir nomiga idora sifatida mavjud edi va u fuqarolarga yordam bera olmaydigan tashkilot sifatida degan fikrlar menga o'zimga ham aytilgan. O'sha dastlab kelgan paytimizda faoliyat boshlaganda lekin ochig'ini aytish kerak, ombudsman har doim fuqarolarni o'sha muammolarini, dardlarini ko'targan, olib chiqqan parlamentga ham, lekin uni hayotga tatbiq etish, u ya'ni olib chiqqan muammolarni hal etish u faqat ombudsmanning vakolatidagi masalalar emas edi. Va men o'zim o'sha parlamentda faoliyat yuritgan paytimda bu tashkilotni oldingi rahbari Sayyorapa Rashidova ham parlamentda juda ko'p masalalarni ko'targanligini men eslayman. Mana shunday muammolar bor. Masalan, aytaylik, buni qonunni takomillashtirish kerak. Bizning vakolatlarimiz bunga yo'l bermaydi. Fuqarolarga yordam berish uchun mana bunday ishlarni qilish kerak degan fikrlarni aytgan edilar parlamentda. Men eslayman, bundan 5-10 yillar oldin. Va o'shanda lekin parlament afsuski yordam bera olmasdi. Turli obyektiv, subyektiv sabablar tufayli bu muammolar u ombudsmanning vakolatidan da yuqoridagi muammolar edi. Endi mana oxirgi 2-2.5 yil ichida bu umuman mamlakatimizda tubdan burilish boshladi. Men shunday degan bo'lardim, hozir mana shu oxirgi 2.5 yil ichida mamlakat o'zini rivojlanishi taraqqiyotida bir yangi bosqichga chiqdi deb aytishim mumkin. Bu hamma sohada, siyosat, iqtisod, ijtimoiy soha va hokazo va albatta inson huquqlari sohasida ham. Chunki hamma islohotlarni mohiyati bari insonku, u inson uchun qilinyapti. Uning qonun, islohotlar uning manfaati uchun, uning huquqi uchun qilinyaptimi? Demak, inson huquqlari uni markazida turibdi, islohotlar markazida. Va buni davlat rahbari, prezidentimiz ham alohida ta'kidlayaptilar, e'tibor qaratyaptilar va islohotlarni markazida aynan inson manfaati turganligini buni hammamiz ko'rib bilib turibmiz. Endi o'tgan davr ichida bizning tashkilotimiz juda
ma'lum bir rivojlanish yo'llarini bosib o'tdi. Aytaylik, o'sha davrning ichida 3 ta xalqaro tashkilotning a'zosi bo'ldi ombudsmanimiz. Bu xalqaro ombudsmanlar instituti, Yevropa ombudsmanlar instituti va Osiyo ombudsmanlari assotsiatsiyasiga a'zo bo'ldi, to'laqonli a'zo bo'ldi. Bu ham katta narsa. Bir 15 ga yaqin davlatlar bilan hamkorlik shartnoma memorandumlari imzolandi. Qonuni yangi tahrirda qabul qilindi. Yana ham vakolatlari kengayib, mana shu davrlar ichida. Va mana oxirgi o'zgarishlar mana shu 2017-yilda va 2019-yil boshida mart oyida yana qonunga o'zgartirishlar kiritilib, vakolatlar kengaydi. Endi ombudsman konstitutsiyaviy sudga murojaat qilishi mumkin yoki davlat organlariga o'zini taqdimnomasini kiritishi mumkin o'sha inson huquqlarini buzilish holati bo'yicha. Yoki bizda o'sha har bir viloyatda mintaqaviy vakilimiz bor. Ularning huquqlari qonundan oldin yo'q edi. Hozir qonunimizga mustahkamlab qo'ydik. Yana boshqa nodavlat notijorat tashkilotlari bilan hamkorlik qilish yoki aytaylik jamiyatda o'sha huquqiy madaniyatni targ'ib qilish, yetkazish degan yo'nalishlar qonunchilikka kiritildi. Xalqaro hamkorlik degan yo'nalishlar qonunchilikka kiritildi. Hozir mana biz o'sha o'tgan oyda birinchi marta tarixda men aytib o'tdim, o'sha O'zbekiston agar har 3-4 yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotida turli konvensiyalardagi bizning majburiyatlarimiz yo'nalishi bo'yicha ma'ruza qiladigan bo'lsa, o'sha yaqinda 10 kun 15 kun oldin O'zbekiston qiynoqlar bo'yicha ma'ruza qildi va mana shu ma'ruzaga ombudsman o'zining muqobil ma'ruzasini Birlashgan Millatlar Tashkilotiga taqdim qildi. Bu birinchi marta bizning tariximizda va Birlashgan Millatlar Tashkilotida shunday qarash borki, agar o'sha mamlakatni aytaylik inson huquqini himoya qiluvchi tashkiloti u haqiqatdan ham mustaqil bo'lsa, u demak hukumatdan alohida o'zining fikrini, o'zining ma'ruzasini, o'zining qarashlarini dunyo hamjamiyatiga taqdim etadi degan g'oya qarash bor va shunga qarab uning mustaqilligi belgilanadi. O'sha bizning endi ilk qadamimiz bo'ldi. Bu oldin bu tajriba bo'lmagan, endi bunga imkoniyat ham bo'lmagan. O'sha nuqtai nazardan biz shu imkoniyatdan foydalandik va o'zimizning muqobil ma'ruzamizni Birlashgan Millatlar Tashkilotiga taqdim qildik. Ular buni qabul qilib olishib, bizga xat yo'llashdi va bizni muhokamaga taklif qilishdi. Bizni vakillar u yerda ishtirok etishdi va faqat ombudsman buni O'zbekistonda inson huquqlari holati alohida hukumatni ma'ruzasidan alohida muhokama qilindi. Va u yerda biz ko'targan masalalar ustida fikr almashish ketdi. Ya'ni biz mamlakatdagi kechayotgan islohotlar, ijobiy jarayonlar va shu bilan birga mavjud muammolar haqida ham gapirganmiz. Ya'ni yuqorida aytib o'tdik. Uni oldingidek yashirib emas, balki bizda shunday muammolar bor. Biz shu muammolarni hal qilish niyatidamiz. Lekin shuni qanday hal qilishni siz bilan maslahatlashmoqchimiz. Balki sizda yaxshi xalqaro tajriba bordir. Balki bizga bir oson yo'lini ko'rsatarsiz. Biz qanday qilib shu muammodan qutulishimiz kerak? Qanday qilib shu illatdan qutulishimiz kerak? Va qanday qilib biz undan voz kechishimiz kerak? Ana shundayligi bizda tilimizda aytadi, konstruktiv muloqot deydi. Konstruktiv muloqot bo'ldi. Va hozir Birlashgan Millatlar Tashkilotini o'sha tegishli organlari bizdan boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham ma'ruzalar so'rashyapti. Eng muhimi bizni takliflarimizga endi oldingidek faqat parlament emas, hukumat quloq solib e'tibor qilyapti. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar juda ham jiddiy e'tibor qilyapti. Hisoblashyapti. Ayniqsa o'sha mahkumlarni huquqlarini himoya qilish masalasi. Mana oxirgi shu yillarda qancha bizning mahkumlarimiz bo'yicha qandayligi qadamlar qo'yildi. Aytaylik, davlat rahbari birinchi qilayotgan ishlari nimadan bo'ldi? Dastlab aynan af masalasi. E'tibor qiling, oxirgi shu qisqa muddatning ichida 7 marta af e'lon qilindi va 4000 ga yaqin
fuqarolarimizga af masalasi ko'rilganligi. Jaslik mahkumlar saqlanadigan maskan endi sobiq ittifoq davridan kelar edi va bu nom butun haligi xalqaro hamjamiyatda, nafaqat bizning xalqimizda, balki butun xalqaro hamjamiyatda juda ham yomon bir tushuncha sifatida hammada tasavvur uyg'otardi. Jaslik deganda endi bu inson uchun eng og'ir bir joy sifatida qaralardi. Mana uni yopilishi bu juda ham katta qadam haqiqatan ham, chunki u men o'sha joyda bo'lganman, u yerda mahkumlar bilan uchrashganman, suhbat qilganman va u yerdagi sharoitlarini bilar edim. Juda ham og'ir sharoit, o'sha hatto Nukusdan ham 300 kilometrlab cho'lning o'rtasida yozda chidab bo'lmas darajada issiq, qishda chidab bo'lmas darajada sovuq, shunaqa birligi joy edi. Endi o'sha sobiq ittifoq davrida shunday joylar maxsus qilinganki, o'sha insonlarni qo'rqitish va o'sha jazolash uchun shunday joylar topilgan. Bu endi o'tmishni bir aligisi edi, mevasi edi. Ya va yaxshi bo'ldi buni yopilganligi, butun xalqaro hamjamiyat buni e'tirof etdi. Va men shu yerda yana bir narsani aytmoqchiman. Mana shu mamlakatimizda mana shu oxirgi 2.5 yil ichida ayniqsa mana shu sohadagi bo'layotgan islohotlar, bu butun qamoqxonalarni demak saqlanuvchilarni sonini kamayib borayotganligi, u yerdagi juda katta islohotlar, yangi binolar, turar joylar qurilayotganligi, mahkumlarning o'sha yashashi uchun, ovqatlanishi uchun, mehnat qilishi uchun va dam olishi uchun sharoitlar uchun davlat byudjetidan, davlat rahbarligining topshirig'i bilan juda katta mablag' ajratilib, hozir shu islohotlar, qurilish ishlari davom etyapti. Biz uni doimiy monitoring qilib ko'rib boryapmiz. Qamoqxonalar bu eng so'nggi chora. Va hozirgi bizning mamlakatimizda olib borilayotgan siyosatning mazmuni, mohiyati ham shundan iboratki, iloji boricha bu oxirgi chorani qo'llamaylik. Masalan, o'sha insonlarni yarashtiruv instituti hozir bizda ishlayapti. Agar insonlar o'zaro kelishib bir-biriga davosi bo'lmasa, demak, buni yarashtirish kerak. Bu sudni ishini ko'paytirmasdan yengillash chorasini qo'llash kerak. Yoki o'sha iqtisodiy jinoyatlar, qonun buzilish amalga oshirgan bo'lsa, shuni to'ladimi, tavbasini qildimi, bo'ldi. Qamoqqa uni joylashtirib, yana o'sha sonini ko'paytirishga ehtiyoj yo'q degan bir yaxshi g'oya mamlakatimizda amalga oshirilyapti. Bu insonparvarlik g'oyasi. Birlashgan Millatlar tashkiloti darajasida qabul qilingan hujjatlar bor, o'sha mahkumlarning huquqlarini himoya qilish bo'yicha va biz bu hujjatlarga amal qilamiz. Lekin hali qiladigan ishlarimiz ko'p. O'sha biz monitoring jarayonida kamchiliklarni ham aniqlayapmiz. O'sha mahkumlarning huquqlarini ta'minlanishi bo'yicha va har yilgi o'sha hisobotimizda e'lon qilamiz. Hisobotimizda mana shu yo'nalishda kamchiliklarni ham aytamiz, yutuqlarni ham aytamiz va demak kamchiliklar bo'yicha tegishli o'sha mutasaddi mas'ul shaxslarga choralar ham ko'rilyapti. Buni bizning hisobotimizda aks etyapti. Va yana bitta muhim jihat, biz O'zbekiston demak qiynoqlarni oldini olish va unga yo'l qo'ymaslik bo'yicha konvensiya bor, bu xalqaro katta hujjat. Mana shu demak konvensiyani biz 95-yilda ratifikatsiya qilib qo'shilganmiz. Unga amal qilishimiz kerak. Va demak mana shu xalqaro hujjatlarga muvofiq O'zbekiston har yili demak mamlakatda mana shu holat bo'yicha holatni, mamlakatdagi holatni Birlashgan Millatlar tashkilotida taqdim qiladi hisobot shaklida. Va biz bu yil birinchi marta mana hukumat yo'nalishi alohida, Ombudsman instituti alohida demak muqobil ma'ruzani taqdim etdik o'sha mamlakatdagi holat bo'yicha. Va bu ham o'sha xalqaro hamjamiyatda katta bir hodisa sifatida qaraldi. Bizga murojaat qilayotgan fuqarolarda har xil masalalar qamrab olgan. U faqat bitta yo'nalish emas. Murojaatlarni mana tahlili biz u yerda huquq toifalariga qarab o'rganib tahlil qilamiz. Aytaylik, o'sha shaxsiy huquqlar, ijtimoiy huquqlar, iqtisodiy huquqlar, aytaylik ekologik huquqlar, siyosiy huquqlar deymiz.
Men birinchi o'rinda o'sha shaxsiy huquqlar eng ko'p murojaat turadi. O'sha shaxsiy huquqlarning ichida yuqorida aytganimiz o'sha sud, huquqni muhofaza qiluvchi yoki davlat idoralarigadan norozichilik bo'lgan murojaatlar turibdi. Demak, shu murojaatlar ham darak beryaptiki, demak, shu yerda muammo mavjud. Va shu muammo aynan o'sha huquq va uni huquqiy holatlarining yechimi bilan bog'liq bo'lgan muammolar. Murojaatning hammasi biz uchun muhim, biz uni ajratmaymiz, nomuhim yoki muhim deb. Bu birinchi jihati, chunki fuqaro murojaat qildimi, demak biz unga munosabat bildirishimiz kerak. Yo fuqaroga javob yozamiz, sizning murojaatingiz qonun bo'yicha unday emas, bunday yoki bizga tegishli emas yoki falonchi davlat organiga tegishli, biz bu organga jo'natdik. Shunday shaklda. Yoki o'sha murojaatlarni endi siz aytgandek ba'zi shoshilinchi bo'ladi. Masalan, o'sha murojaat bo'ladi, hozir zudlik bilan chora ko'rish kerak. Aynan shu damda o'sha fuqaroni qaysidir soha yo'nalishda huquqi buzilyapti va unga hozir agar chora ko'rilmasa, keyin kech bo'ladi degan murojaatlar bo'ladi. Biz uni o'sha operativ shaklda birinchi navbatda telefon orqali, undan so'ng tegishli o'zimizni yozma murojaatlarimiz bilan nazoratga olamiz u murojaatlarni. Shuning uchun mana shu shaklda yondashamiz. Lekin biz uchun hamma murojaat muhim. Bizda alohida bir bolalar ombudsmani yo'q. Bizda shu paytga qadar bola huquqlari bo'yicha shug'ullanuvchi alohida vakil yo'q edi. Mana shu bu yil davlatimiz rahbarini qarori bilan bola huquqlari bo'yicha vakil, ya'ni ombudsman lavozimi joriy etildi. Bu demak, ayni paytdagi hozirgi mavjud ombudsmanning o'rinbosari bola huquqlari bo'yicha vakil deb ataladi. Shu lavozim joriy etildi. Ayni paytda biz ombudsman huzurida bu lavozimga tegishli bo'lgan alohida sektorni tashkil qildik bola huquqlari bilan shug'ullanuvchi. Endi o'sha bola huquqlari bo'yicha vakilni tayinlash uchun, demak, davlat rahbari tomonidan qabul qilingan qarorni endi biz qonunda aks ettirishimiz kerak, ya'ni huquqiy asosini. Shuning uchun biz hozir qonun loyihasini tayyorladik, ya'ni bizni Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish, ya'ni bola huquqlari bo'yicha vakilning vakolatlarini shu qonunda aks ettirish nuqtai nazaridan. Qonun loyihasini ishlab chiqib, hozir biz parlamentga kiritdik. Hozir deputatlarimiz endi parlamentga kiritdik desak ham noto'g'ri bo'ladi, chunki parlamentga qonun loyihasi kiritish vakolati ombudsmanda yo'q. Biz uni deputatlar bilan birga loyihasini tayyorladik va hozir u qonunchilik palatasida. Endi u deputatlar tashabbusi bilan muhokamaga qo'yilishi kerak va qabul qilinishi kerak. Undan so'ng o'sha lavozimga biz vakilni olamiz. Bu xudo xolasa mana shu 20-yildan to'laqonli faoliyatini boshlaydi. Ya'ni o'sha demak prezidentimiz tomonidan qabul qilingan mazkur hujjatga muvofiq endi o'sha mamlakatimizda bola huquqlari bo'yicha alohida mas'ul shaxs bo'ladi. Uni qo'l ostida ishlaydigan alohida sektor bo'ladi va albatta bu mas'ul shaxs ham xuddi hozirgi ombudsman bilan teng huquqlarga, vakolatlarga ega bo'ladi. Va o'sha mamlakatimizda bola huquqlariga rioya etilishi ustidan o'zini nazoratini amalga oshiradi. Endi biz bola huquqlari to'g'risidagi konvensiyaga ishtirokchisimiz, unga qo'l qo'yganmiz, ratifikatsiya qilganmiz va demak unga amal qilib yashashimiz kerak. Bizda bola huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonun ham bor. Va mana shu nuqtai nazardan agar qaraydigan bo'lsak, demak o'sha qonunda ham aytilgan edi, shunday vakil joriy etilishi mumkin lavozimi degan masala bor edi qonunda. Va mana bu endi e'tibor qaratildi. Endi mana shu ochiqlik tufayli, ommaviy axborot vositalarini erkin faoliyati tufayli biz demak jamoatchilik bila boshladikki, demak bola nafaqat katta yoshdagi fuqaro, balki bolalarning ham huquqlari buzilayotganligini bila boshladik. Vaholanki oldin ham bu holatlar bo'lgan, lekin bu holatlar haqida xabardor bo'lmagan jamoatchilik, chunki bu oshkor etilmagan. Hozir men shuni ham alohida aytmoqchiman, bizning jamiyatimizning eng katta yutuqlaridan biri biz mavjud muammolarni yashirmasdan
oshkor etyapmiz jamoatchilikka va uni bartaraf etish choralarini ham ko'ryapmiz. Bu juda muhim narsa. Shu nuqtai nazardan biz bildikki, demak, bizning jamiyatimizda ham bola huquqlarini buzilish holatlari bor va biz bunga ham mas'ul bo'lishimiz kerak, e'tibor qaratishimiz kerak. Shuning uchun bu lavozim joriy etildi. Masalan, bizning hozir faoliyatimizda biz doimiy ravishda bu narsalarga e'tibor qaratib kelyapmiz. Va o'tgan yili ham biz buni amalga oshirgandik, bu yil ham bir qator o'sha bolalar saqlanadigan tashkilotlar. Aytaylik, o'sha tarbiyasi og'ir yoshlar uchun mo'ljallangan o'quv maskanlari yoki aytaylik, o'sha bizda voyaga yetmaganlar saqlanadigan alohida kolonialigi bor, tarbiya koloniyasi bor, ya'ni jazo ijro etish muassasasi bor. Bu yagona O'zbekistonda va biz doimiy ravishda mana shu muassasada bir yilda bir necha marta bo'lamiz, u yerda yoshlar bilan uchrashamiz, mana shunday suhbatlar uyushtiramiz. Ularni savollarini tinglaymiz. Mana oxirgi bir yil ichida u yerdagi sharoit tamoman o'zgardi. Masalan, biz aytishim kerak, masalan 3-4 yil oldin u muassasaga kirganda ochig'i men ham hayron bo'lgan edim. Nahotki o'sha bolalar ham shunday sharoitda bo'lsa degan fikr bor edi. Lekin mana bu yil o'sha o'tgan yil juda katta mablag' ajratildi, ta'mirlandi. Mana bu yil borib o'z ko'zlarimizga ham ishonmadik. Haqiqatan ham nihoyatda katta o'zgarish, yangi bolalar uchun alohida o'sha bino qurilgan, alohida yotoqxonalari, har bir xonada 2 kishidan ovqatlanish uchun alohida oshxona, chiroyli yangi aytaylik, sport bilan shug'ullanish uchun sport maydonchasi. Biz o'sha 3-4 yil oldin borganda sport maydonchasi yo'q degan masala ko'tarilgan edi. Sport maydonchasi qurildi va hattoki hozir ularni o'sha kasbga o'rgatish bo'yicha bir nechta to'garaklar ochilgan. U yerda o'sha jazo ijro etish muassasasida yoshlar kasb o'rganadi. Ham maktab bor u yerda, ham kollej bor. Ya'ni bilimini davom ettirish uchun va demak to'garaklar bor o'sha yerda. Shuni tugatgandan so'ng alohida hujjat beriladi, ya'ni shu soha bo'yicha mutaxassis. Masalan, avtomobillarni sozlovchi usta degan hujjat berilishi. Va u yerda hozir endi o'sha maskanda, demak, avtomobil haydovchisiga o'rgatish to'garagi ham ochilibdi. Biz yaqinda borib ko'rdik. Juda ham o'sha haligi xalqaro talablar darajasida. Ya'ni aytmoqchimizki, bizda shunday muassasalar ham bor, biz doim ularni monitoring qilib boramiz va albatta o'sha farzandlarimizni, yoshlarni, voyaga yetmaganlarning huquqlarini buzilishi masalasi bu bizningligi ombudsmanning e'tiboridagi eng muhim masala, yo'nalish sifatida qaraladi. Bu eng jiddiy yo'nalishlardan biri. Aynan o'sha bolalarning huquqlari, voyaga yetmaganlar. Bu juda ham muhim. Jamiyat uchun juda ham muhim bo'lgan lavozim. Ombudsman institutining g'alabasi nimada? Idora, tashkilotlar tomonidan e'tibor berishi, tan olinishi. Bu ham o'ylayman, bu tashkilotning yutug'i aynan mana shu ochiqlik tufayli, shaffoflik tufayli buni aytib o'tishimiz mumkin. Yana bitta hali katta yutuq bo'ldi bizni tashkilotimiz uchun shu yil boshida. Shu paytga qadar bizni Ombudsman institutida bor yo'g'i 10 tagina shtat birligi bo'lgan. Bu yerda ular bilan hisoblaganda buxgalter, boshqa asosiy ishlovchi xodimlar shuni salkam yarimi. Endi biz 30 milliondan ortiq aholisi bor millatimizda va bu masalani men bilaman, o'sha Sayropa Rashidova juda ko'p yillar ko'tarib kelgandilar. Bu ofisni, bu shuncha xalqqa xizmat qilish uchun ofis katta bo'lish kerak, xodimlar bo'lish kerak, malakali bo'lish kerak degan masala va o'sha qonunga o'zgartirishlarni ham ko'targandilar. Lekin bu bizni davrimizga kelganda nasib etdi deydi. Va mana shu bizni ombudsman ofisi, ya'ni xodimlar tarkibi mana shu bu yil nihoyat
2 barobarga ko'paydi va biz 20 kishiga aylandik. 10 kishidan. Bu o'ylayman bizni tashkilotimiz uchun juda katta qadam bo'ldi. Lekin hali yana bir qator muammolarimiz bor, lekin shuni o'zi ham biz uchun juda katta yutuq bo'ldi. Bu ham parlament, hukumat, davlat rahbarini qo'llab-quvvatlashi bilan bo'ldi albatta. İşte hayotda siz amal qiladigan o'sha asosiy prinsip. Prinsiplar ko'p, harakat qilaman. Birinchisi ochiqlik. Yana bir tamoyil bu to'g'ri so'zlik. Va yana bitta eng muhimi meni nazarimda insonlar bilan samimiy munosabatda bo'lish. Yana ko'p tamoyillar bor. O'sha adolatlilik, hammaga o'sha bir xil munosabatda bo'lish, har bir fuqaroni eshitish oxirigacha. Chunki bu ham juda muhim. Inson o'z dardi bilan kelganda uni eshitadigan inson bo'lish kerak. Ayniqsa hozirgi bizni jamiyatimiz taraqqiyotida bu juda ham muhim. Rahbarlar agar fuqarolarni eshita olsa, juda ko'p muammolar hal bo'ladi. Adolat tushunchasi siz uchun nima? Bugungi kunda qanchalik o'zimizni adolatli insonlarmiz deya olamiz? Chunki insonlardan tashkil bo'ladi jamiyat. Biz qanday bo'lsa, jamiyatimiz ham shunday bo'ladi. O'zi aslida hozir ham aytayotgan suhbatlarimiz adolat haqida. Aslida mazmun mohiyatiga qarasak, endi mana adolat so'zi adil so'zidan olingan, bu arabcha aytiladi, o'sha to'g'rilik ma'nosida, ya'ni haqiqatni o'rnatish, to'g'rilikni o'rnatish bu demak adolat. Endi adashmasam, Rum Jaloliddin Rumiyda kelgan shunaqa bir mazmun shunaqa edi. To'g'rilik yoki adolat bu har narsaning o'z o'rinda bo'lishi degan bir g'oya fikr ketgan. Endi men hozir to'liq haligi bera olmadim. Ligisini, lekin mazmun shunday. Har narsaning o'z o'rinda bo'lishi va davom etganlar aksincha, ya'ni adolatsizlik yoki zulm yoki noto'g'ri bo'lmaslik bu demak joyida bo'lish kerak bo'lgan narsaning o'z joyida bo'lmasligidir degan hali. Endi u kishi falsafiy berganlar, dialektika deydi. Yevropada Gegelda dialektika, aslida Gegel dialektikani Rumiydan olganlar. Har qanday mamlakatda adolatlilik holati o'sha mamlakatda qonunlarga amal qilinishi yoki qonunlarni ishlashi bilan bog'lanadi mening nazarimda. Biz yuqorida aytib o'tdik, o'sha har bir mamlakat o'z taraqqiyoti, rivojlanishi jarayonida qonunlarni qabul qila boradi va qonunlarini mukammallashib boradi. O'sha adolatga qarab. Va bu birinchisi va ikkinchi uni tarafi bor, tangani ikki tomonida. Agar yondashsak, bu qonunni o'sha qabul qilinish, ikkinchisi unga amal qilish masalasida. Bu juda ham muhim holat va aynan qonunga amal qilish holati bu o'sha adolat masalasi. Aksincha bo'lsa, u demak u qog'ozdagi deklarativ hujjat shaklida qolaveradi. Eng muhim bo'lgan tushuncha, eng muhim so'z. Eng muhim so'z. Muhabbat. Buni ma'nosi juda keng. Ilohiy muhabbat, insonlarga muhabbat, oilaga muhabbat, ota-onaga muhabbat, yorga muhabbat, farzandga muhabbat va jami insonlarga muhabbat. Shuning uchun bitta shu so'z tagida juda katta ma'no bor. Qalbida muhabbat bor odam, qalbida mehr bor odam qo'ldan kelgancha va qo'ldan kelmaydigan yordamni ham berishga harakat qiladi. Inson bilan uning haq-huquqlari bilan bog'liq hech bir masala mayda bo'lishi mumkin emas. Hammasi muhim, hammasi kerak. Va ana shu sharafli ishda sizlarga jur'at, dardlik, omad tilayman.
samimiy suhbatingiz uchun katta rahmat. Sizga ham, demak, omad, kuch, iroda, matonat tilab qolamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling.